Assalomu alaykum, sevgili muxlislar. Qiyinchilik ko'rgan mashhurlar. Shahlo Zoirova 2 sinfdan avtobus haydovchilari uchun choy kofe tarqatgan. Maktab o'quvchilari uchun esa o'quv qurollari sotib, ota-onasiga yordam bergan. Oliygohga kira olmagan yillarida ham savdo-sotiqlik, sumka sotib yurgan. Talabalik vaqtlarida esa misqonlab pul yig'ib, qarzga Spark avtomobilini olgan. Darslardan keyin kirakashlik qilgan va eng qizig'i u o'sha vaqtlarda million kulgu jamoasi a'zosi edi. Sevara Nazarxon 2 yil ochchopar bozorida choy sotib pul topgan. U onasi bilan idishlarni yuvib, choy damlab sovutib sotgan. Ona bola shu bilan kun ko'rishgan. 3 yoshida otadan yetim qolgan Shukrullo Isroilov maktab formasi yaroqsiz holga kelguniga qadar kiyishga majbur bo'lgan. Daftar kitob sotib olish uchun ta'tilda limonad zavodida yuk tashigan. Bog'bonchilik qilgan, pochta tarqatgan, hattoki katta maosh uchun morgda ishlagan. Ziyoda xonanda bo'lishidan oldin onasining kichik tamaddi xonasida ofitsiantlik qilgan. Nigora maktabni tamomlagach bir muddat enagalik qilgan va birinchi maoshiga oshning masalliqlarini uyga etib, hammani xursand qilgan. San'atga kirishdan avval aktyor Shavkat Komilov tansoqchi, xonanda Bahriddin Zuhriddinov nonvoy, Imron esa donat tayyorlovchi bo'lib oila tebratgan. Farg'onaning Chimyon qishlog'ida dunyoga kelgan Elmurod Haqnazarovning bolaligi juda og'ir o'tgan. Onasi va buvisi o'zi o'qiydigan maktab yonida mayda-chuyda narsalar sotib o'tirishgan. O'zi esa 13 yoshida ko'cha supuruvchi bo'lib ishlagan. San'atni pul uchun tanlagan. Jahongir Poziljonov esa oshpazlar oilasida dunyoga kelgan. Otasi o'z davrining mashhur oshpazi bo'lib, davlat tadbirlarida ham katta qozonlarda osh tamlagan. Lekin shunday bo'lsa-da, oilasi nihoyatda kamtarona kun kechirgan. O'zi 14 yoshidan mustaqil pul topishga intilgan. Yozda tarvuz qovunlarini vagonga joylash bilan, boshqa payt esa vulkanizatsiyada ishlagan. Farhod va Shirin duetidagi Shirin Zaitova yoshligida qiynalgan. Uning ota-onasi 1 yoshiga to'lmasidan oldin ajrashgan va u bobo buvisi bilan katta bo'lgan. Thank you.